Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari va mehmonlar, xonimlar va janoblar. Bugungi butun jahon tuproq kuni munosabati bilan sizlarni chin qalbimdan muborakbod etaman. Bugun ushbu munosabat bilan tuproq unumdorligini saqlashda raqamli texnologiyalarni qo'llash istiqbollari va muammolari respublika ilmiy anjumani tashkil etildi. Tuproq unumdorligi, paxta hosildorligini oshirish uchun nima qilish kerak? Ilmiy ishlar ondan artık harici olimlar ishtirok etyapti. Shular bilan birgalikda va boshqa xalqaro ekspertlar bilan birgalikda bugun muhokama qilyapmiz. Albatta, bugungi kunda tuproq unumdorligini saqlash, tuproqlarni muhofaza qilish masalalari nafaqat respublikamiz, balki global miqyosdagi juda dolzarb masalalardan hisoblanadi. Boisi mana bu yil o'sha har yili dunyo bo'yicha 6-7 millionga yaqin yerlar qishloq xo'jalik aylanmasdan chiqib ketyapti. Va bu raqamlar shuni ko'rsatibdiki, tuproqlarga e'tibor, ya'ni o'sha asosiy bizni oziq-ovqat xavfsizligimizni ta'minlovchi tuproqlarga e'tiborni berishimiz bugun juda dolzarb masala. Xalqaro tuproq kuni 5-dekabrda nishonlanadi. Ushbu bayramni o'tkazishdan asosiy maqsad aholi o'rtasida tushuntirish ishlarini olib borishdan iborat. Qanday muammolar borligini ko'rsatish va tuproq farovonligimizning asosiy manbai ekanini aytish uchun. Bu mamlakatimiz qishloq xo'jaligida muhim ahamiyat kasb etadi. Bugungi kunga kelib 100 sentrda g'alla, 50 sentrda paxta yetishtirilgani 2 marta hosildorlik oshgani juda quvonarli. Xalqimiz, olimlarimiz innovatsiyani olib kirib, olimlarimiz dalaga chiqib dehqon bilan birga bo'lib, mana shu tuproq unumdorligini oshirish sohasida ishlayotgani mana hosildorligimiz oshishiga katta omil bo'ldi. Masalan, dalani lazer planka qilish sohasida juda katta ishlar qilinyapti bugun. Mana shu birinchidan suv tejalayapti. Ikkinchidan tuproq u yoqqa bu yoqqa o'tib lazer planka qilib tekislanib hosildorlik oshayapti. Fosforli o'g'itlar, kaliy o'g'iti kirib keldi. Biz oldinlari kaliy o'g'itini bilmasdik. Bugun tuproqqa kaliy o'g'iti ham berilyapti. Karbamid. Bu sohada dehqonda bugun muammo yo'q. Dehqonning o'zi ham bugun tuproq bilan ishlayapti, unumdorlik bilan ishlayapti. O'zini sharoitiga qarab hosildorlikni oshirish masalasida olimlarimiz bilan birgalashib ishlayapti. Bu juda quvonarli. Yani, işte geldi. Maktep, akıllar, maktep. Maktep, faaliyosu değil, faaliyosu.